farzandingizni kontrakt pulidan xavotirlanyapsizmi? To'g'ri, biz maslahat berayotgan universitetlarning kontragi eng arzoni 28 million ekan. Keling, shu kontrakt pulini farzandingiz o'zi to'lashiga imkon bersangiz-chi? Qanday qilib? Men hozir o'zimizni o'qib universitetga kirgan studentlarimizga shu narsani o'rgatdim. IELTS'dan IELTS imtihonidan 7 bal olib, yoki boringki mayli 6.5 bal olib, ingliz tilidan 30 ta o'quvchiga dars bersin. 30 ta o'quvchiga dars bersa, kamida 4 million, 4.5 million pul oladi. O'quv markazlaridan. O'quv markazlari hozir juda ham ko'p. Qarang mana, bu bitta misol. Ingliz tilidan dars berib, oyiga 4 million, 4.5 million atrofida pul olib, 2.5 million so'mdan kassa yig'sa, 6 oyda bitta semestrini to'lar ekan. 1.5 millionni o'zini yeb-ichishi, yashashiga ketsin. Mana. Demak, imkoni bor ekanmi? 30 ta o'quvchiga haftada 3 kun 3 soatdan vaqt ajratsa, bemalol uddalaydi. Darsdan tashqari holatda bemalol uddalaydi. Demak, imkoni bor. Xo'p. Mayli, ingliz tilisi yaxshi emas. Yoki dars berishga qobiliyati yo'q bo'lsin. Nima bo'lishi mumkin? SMM marketingni o'rgansin. SMM marketingni o'rganib, hozirgi yoshlar, student yoshlar bemalol 300 dollar topishyapti. Yana o'sha gap, 2.5 million so'mdan kassa qilsin. O'zini ishini yaxshiroq ko'rsatib, kreativni yondoshib, ya'ni ideyalar bilan yondoshsin-da. Oyligini 4 millionga ko'tarib olsin. 4 million oylik oladigan talaba 2.5 million so'mni oyma-oy kassa qilsa, o'sha 30 million kontraktini bemalol to'laydi va to'layapti ham hozir. Bizning hozir o'quv markazlarimizda talabalar ishlaydi, bemalol kontraktini to'lashadi. Nima uchun talabalar ishlaydi? Chunki men yoshligimda, o'sha talabalik paytimda men ham dars berganman, men ham ishlaganman. Va kontrakt pulimni o'zim to'laganman. Shuning uchun intiladigan yoshlarni o'zimga jalb qilaman. Bu yoshlar dars berar ekan boyagi tinglovchi yoshlarni ko'ngliga topib dars beradi. Yoshlar, hozirgi yoshlar, o'rganuvchi yoshlar, maktab o'quvchilari mana shunday yaxshi universitetga kirgan talabalardan ingliz tilini o'rganishni istaydi. Chunki motivatsiya oladi. Ular ham shunaqangi universitetga kirishga intiladi. Har xil ustozlar ishlatib ko'rganmiz. Endi 7 yil davomida o'quv markaz faoliyati bilan shug'ullanar ekanmiz. Yosh katta o'qituvchilar yoki jahon tillarini bitirgan o'qituvchilar, har xil insonlar bilan ishladik. Lekin yoshlarimizni, hozirgi kecha kunduzdagi maktab o'quvchilari aynan yaxshi universitetga kirgan talabalarning qo'lidan dars olishni istaydi. Bu ularga motivatsiya beradi, boya aytganimdek. Demak, mana ikkitagina ingliz tilini yaxshi o'rgansin, dars berib pul topadi. SMM marketingni o'rgansin, dars berib pul topadi. Yana sizga misol. Dizaynerlikni o'rgansin, mayli SMMga qobiliyati yo'q bo'lsin. Dizaynerlikni o'rgansin, qancha pul ketardi dizaynerlikka? 3 oy ketsa bir 700 mingdan 2 million 100 ming yoki boringki 2.5 million pul ketsin. Dizaynerlik kasbini o'rganishga. Dizaynerlikni o'rganib, darsdan so'ng ishlab, o'quv markazlarida ishlash mumkin, poligrafiya joylarida ishlash mumkin, dizayn sohasida. SMM marketing firmalarida ishlashi mumkin. Juda ham ko'p sanashimiz. Toshkent shahrida masalan juda ham ko'p. Onlayn ishlashi mumkin viloyatlarda. Mana. Hozir sanasak bunaqa juda ham ko'p. Shart emas borib ofitsiant bo'lib ishlashi. Shart emas borib ana bozorda qanaqadir guruchchi bo'lib ishlashi. Tushunyapsizmi? Demak, yechim bor. Qimmat universitetda ham o'qishning yechimi bor. Siz aytishingiz mumkin, xo'p, mana birinchi kursligida hozir o'qishga kirdi deyligam deydi. Hozir birinchi kursini to'lashga pulim yo'q. Mayli. 6 oy qo'yib bering bolangizga. Qishki semestrga kirsin. Mana Toshkentdagi Singapur Management rivojlantirish institutida qishki semestr bor. Tim universiteti Toshkentdagi.
qishki semestri bor. Webster universiteti, mana shu universitetlarga qishki semestrda kirishi mumkin. Qishki semestrgacha ishlasin, pul yig'sin. O'zi ishlab o'zi pul yig'sin. O'sha pulini kontrayga borib to'lasin. Mana sizga misol.